Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah va salatu va salam ala Rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli azizlar, Ahli Sunna va Jamoa aqidasini o'rganishda davom etamiz. Biz Abu Ja'far Tahoviy rahimahullohning aqidai tahoviy kitoblaridan darslar qilayotgan edik va quyidagi matnga kelganmiz. Matnda Abu Ja'far Tahoviy rahimahulloh aytadilar: "Va la nukaffiru ahadan min ahli al-qiblati bi dhanbin ma lam yastahillahu." ولا نقول لا يضر مع الإيمان ذنب لمن عمله ونرجو للمحسنين من المؤمنين خوب demek bugungi darsimiz ham o'tgangi darsimizni bevosita davomi ya'ni biz ahli qibladan biror kishini kofir hisoblamaymiz bizan bin ma lam yastahillahu ya'ni biz ahli sunna va jamoa aqidasiga ko'ra ahli qibla bo'lgan insonlardan birortasini biror bir gunoh sababli kofir hisoblamaymiz. Ya'ni mu'min banda ahli qibla bo'lgan inson biror bir ma'siyatlardan birortasini amalga oshirsa, u gunohi kabira bo'lsin yoki gunohi sag'ira bo'lsin, biror bir gunohni agar uni halol sanamasdan amalga oshirgan bo'lsa, biz uni kofir hisoblamaymiz. Ya'ni mu'minlar ahli sunna va jamoaning aqidasiga ko'ra bir mu'min insonni gunohi tufayli kofirga chiqarmaymiz. Vala naqulu aytmaymizki la yadurru ma'al imani zambun. Lekin iymoni bor mu'min insonga biror bir gunoh zarar bermaydi deb ham aytmaymiz. Ya'ni bu yerda o'sha ba'zi bir toifalar bor. Masalan, o'sha xorijiylar toifasi mu'min inson gunoh qilsa, ma'siyat qilsa iymondan chiqadi deydi. Xorijilarning e'tiqodiga ko'ra, xavorijlar deb yuritiladi, xorijilar deyiladi. Ularning e'tiqodiga ko'ra, ular insonni gunohi tufayli kofirga chiqargan. Yoyinki iymondan chiqqan hisoblangan. Ularning e'tiqodiga ko'ra, bir inson gunohi kabira qilsa va ayrim xorijlarning e'tiqodiga ko'ra, hatto gunohi sag'ira qilsa ham iymondan chiqadi va kofir bo'ladi deb e'tiqod qiladi ular. Endi mu'tazilalar toifasi bor. Ularning e'tiqodiga ko'ra, bir inson, mu'min inson bir ma'siyat qiladigan bo'lsa, u iymondan chiqadi, lekin kufrga kirmaydi. Bu mu'tazilalarning e'tiqodi. Ular o'sha al-manzilatu baynal manzilatayn degan masalada mashhur bo'lishgan. Mu'tazilalarning bir, demak, mashhur masalasi shu. Ularning e'tiqodiga ko'ra, bir inson gunoh kabira qilsa, iymondan chiqadi, lekin kufrga kirmaydi, ya'ni o'rtada qoladi. Al-manzilatu baynal manzilatayn degani shu. Na u mu'min emas, na u kofir emas bu mu'tazilalarning e'tiqodiga ko'ra. Xavorijlarning e'tiqodiga ko'ra esa bir inson gunoh qildimi, u albatta dindan chiqadi, kofir bo'ladi deb e'tiqod qiladi. Lekin ahli sunna val jamoa aqidasiga ko'ra biz hech qachon ahli qiblani qilgan gunohi tufayli kofir hisoblamaymiz, agar o'sha gunohini, ma'siyatini halol sanamagan bo'lsa. Agar kimda kim biror bir ma'siyatni, masalan, aroq ichishmidi, o'g'irlik qilishmi yoki zinomi, shunga o'xshagan masalan gunohlarni, ma'siyatlarni halol sanab, joiz sanab amalga oshirsa, unda dindan ham chiqadi. Qilgan amali uchun emas, o'sha ma'siyatni halol sanaganligi uchun. Agar ma'siyatni halol sanamasa-yu, ojizlik, notavonlik, johillik tufaylidan biror bir ma'siyatni amalga oshiradigan bo'lsa, u fosiq inson bo'ladi. Ma'siyatni eng yuqori cho'qqisiga chiqqan bo'ladi, eng oliy gunohni amalga oshirgan bo'ladi, fosiq mu'min musulmon bo'ladi. Ammo u dindan chiqqan hisoblanmaydi. Endi murjiylar degan toifalar o'tgan, murjiylarning e'tiqodiga ko'ra mu'min insonga gunohlar zarar bermaydi deb aytadi. Ya'ni bir musulmon mu'min inson modomiki iymoni bor ekan, u gunoh qilsa, ma'siyat qilsa, unga hech qanday zarar yo'q, ziyon yo'q, muammo yo'q, uni ish oxiratga Allohga qoladi deb e'tiqod qiladi. Biz unday deb aytmaymiz. Ya'ni la yadurru ma'al imani zambun deb aytmaymiz. Ya'ni biz iymon bor bo'lsa gunoh zarar qilmaydi deb aytmaymiz. Ya'ni gunohni yengilsansa kofir bo'ladi inson hatto. Bizning aqidamizga ko'ra. Ya'ni ular murjiylarning bu gapni aytishiga sabab ular qiyos sabilida aytishgan bu gapni.
Ya'ni masalan, iymonsiz, mu'min bo'lmagan, kofir inson bir solih yaxshi amal qilsa, tashqi ko'rinishdan bir yaxshi amalni qiladigan bo'lsa, unga bu foyda bermaydi. Ya'ni kofir insonni qilgan amali yoki qilgan ibodatidan manfaat yo'q. Chunki uni e'tiqodi chatoq, e'tiqodi buzuq. Botil aqidada. O'zi botil aqidada bo'la turib, bir yaxshi amal qiladigan bo'lsa, uni amalidan foyda yo'q, savob yo'q unga. Xuddi shuni singari deb aytadi murjiylar. Demak, aksincha ham, ya'ni bir inson mu'min musulmon bo'lsa, unga gunohlar, ma'siyatlar zarar qilmaydi deb aytadi, lekin biz ahli sunna val jamoa esa unday emas, balki albatta mu'min insonga gunohlar, ma'siyatlar zarar beradi, u og'ir gunoh, oliy gunoh, uni jazosi albatta bor. Agar Alloh kechirmasa, unga yarasha jazolaydi. Va narju lil muhsinina minal mu'minin an ya'fu anhum va yudkhilahum al janna. Yana ahli sunna val jamoaning aqidalaridan biri, hasanotlari, yaxshi amallari ko'p bo'lgan insonlar, ya'ni oxiratda solih amal qilib, yaxshi amallari ko'p bo'lgan insonlarni Alloh taolo ma'siyatlarini afv qiladi va ularni jannatga kiritadi deb umid qilamiz. Shunday gumon qilamiz. Wala na'manu alayhim, lekin ularga ya'ni xotirjamlik hissini bermaymiz. Ya'ni bir odam mu'min bo'lsa, musulmon bo'lsa va uning solih amallari ko'p bo'lsa, yaxshiliklari, yomonliklaridan ko'p bo'lsa, bo'ldi, endi u jannati. Hech qanday unga xavotir yo'q, unga hech qanday muammo yo'q degan e'tiqod yo'q. Bunda e'tiqod qilmaymiz. Wala nashhadu lahum bil janna. Biz keskin ravishda ularni jannati deb hukm qila olmaymiz. Ya'ni bir insonni solih amallari ko'p bo'lib, ma'siyatlari oz bo'lsa, umidimiz Alloh taolo o'sha insonlarni ma'siyatlarini afv qiladi va hasanatlarini qabul qilib, jannatga kirishligini umid qilamiz. Zero Alloh taolo marhamat qilgan, astaizu billah, innal hasanat yuzhibna sayiat. Albatta hasanatlar sayiatlarni ketkizadi. Ya'ni bir inson yaxshi amallarni qiladigan bo'lsa, solih amallarni qilsa, uning sobiq masalan sayiatlari, gunohlari, ma'siyatlari shuning evaziga o'chiriladi, kechiriladi degan ma'noda, demak, oyat bor. Shundan kelib chiqib biz umid qilamizki, solih amallari ko'p bo'lgan insonlarni Alloh kechirib, ularni jannatga kiritishini umid qilamiz. Wa nastaghfiru li musiihim wa nakhafu alayhim. Endi ma'siyati ko'p bo'lgan insonlar bo'lsa, solih amallari oz, ma'siyatlari ko'p, xatolari, gunohlari ko'p insonlar chiqsa, biz ularning haqqiga duo qilishimiz kerak, mag'firat so'rashimiz kerak. Xuddi o'zimiz uchun mag'firat so'ragandek, Alloh taolodan ular uchun ham Allohdan mag'firat so'raymiz, kechirishligini so'raymiz va ularga xavfda turamiz. Wala nuqannituhum, lekin ularni noumid qilmaymiz. Ya'ni bo'ldi, seni gunohlaring ko'p ekan, ma'siyatlaring juda ko'p, hasanotlaring juda oz. Bo'ldi, endi sen hukming aniq, tayin, sen do'zaxiy bo'lasan degan ma'noda unga hech qanday masalan umidsizlik ruhini unga bermaymiz. Chunki Allohdan umid qilamiz, albatta uning gunohlarini Alloh mag'firat qilsa Allohga oson. Wal amnu wal iyasu yunqilani anil millati. Bu ham bir muhim masala. Wal amnu wal iyasu yunqilani anil millati. Ya'ni xotirjamlik yoki uning aksi bo'lgan umidsizlik insonni iymon millatidan, islom millatidan chiqaradi. Bu nima degani? Bu ya'ni bir inson mu'min, musulmon inson, masalan, men mu'minman, musulmonman, solih amallarni qilyapman. Ochiq ravishan bir gunoh qilganim yo'q. Doimiy yaxshi amallar qilib yuribman. Bo'ldi, endi men tamom, xotirjamman, jannatiyman, iymon bilan ketaman yoki shunga o'xshagan bir xotirjamlikka berilishligi bu gunohi kabira, eng katta, balki iymondan ayriydigan narsa. Inson hech qachon Allohning makridan xotirjam bo'lmasligi kerak. Ya'ni sizni yoki meni qilayotgan solih amallarim u qabul bo'lyaptimi, yo'qmi degan xavotir bo'lishi kerak insonda. Yoki shu qilgan solih amallarimning savobini saqlab qolamanmi yoki uni bir ujub bilan, riyo bilan xabata qilamanmi? Bundan xavotirda bo'lishimiz kerak. Oxiratda, ya'ni umrning oxirida, vafot chog'ida iymonni salomat olib ketamanmi yoki yo'qmi degan xavotir bo'lishi kerak insonda.
agar kimda-kim bundan xotirjam bo'lsa, ya'ni bo'ldi men tamom mu'minman va mu'minligimcha ketaman deb o'zichasiga xotirjam bo'lsa, bu na'uz billah juda ham yomon, ya'ni xavotirli masala iymondan millatdan ayiraydi deb aytadi. Aksincha, ya'ni iyos umidsizlik, masalan bir inson gunohkor bo'lsa, ma'siyati ko'p bo'lsa, masalan sobiq umrida ma'siyatlarni ko'p qilgan bo'lsa, misol uchun endi u batamom o'zini umidini uzib, Allohning rahmatidan, mag'firatidan, kechirimidan va tamom o'zini uzib, masalan, o'zini do'zaxiy hisoblab, hech qanday bir yaxshilik umid qilmasdan, Allohdan rahmat, mag'firat umid qilmasdan va tamom umidini uzib qo'yishligi bu ham juda katta xato, e'tiqodiy xato, bu ham insonni millatdan chiqaradi. Har qanday gunoh sohibi bo'lmasin, modomiki vafot topmagan bo'lsa, vafotiga qadar u tavba qilishligi, istig'for qilishligi, Alloh taolodan rahmatidan umidvor bo'lishligi lozim va lobud. Chunki Allohning rahmatidan kimlar noumid bo'ladi? Mana oyatda aytiladi, astag'izu billah, la yay'asu mir ruhillahi illa al-qawmul kafirun. Allohning ruhidan, rahmatidan, mag'firatidan faqatgina kofir bo'lgan qavmlargina noumid bo'ladi. Ya'ni musulmon odam hech qachon Allohning rahmatidan noumid bo'lmaydi. Shu ma'noda har qanday ma'siyat sohibi bo'lsin, u albatta Allohga tavba, tazarruh qilib, istig'for aytib, sobiq gunohlariga afsus nadomat qiladigan bo'lsa, albatta Alloh uni kechirishligi umid qilinadi. Shuning uchun hech qachon inson, musulmon inson noumid bo'lmaydi. Shu xotirjamlik va umidsizlikni o'rtasida bo'lish kerak inson. Ya'ni va sabilul haqqi baynahuma sabitun li ahli al-qibla. Ya'ni haqiqat yo'l, haq yo'l shu ikkalasining o'rtasida. Insonda xavf va rajo bo'lish kerak. Albatta Alloh taoloning azobidan, makridan xavfda, xavotirda turishimiz kerak. Shu bilan bir qatorda Alloh taoloning rahmati, mag'firatidan ham umidvor bo'lishimiz kerak. Shu ikkovining o'rtasida turgan inson haq yo'lda turgan bo'ladi. Va la yakhruju al-abdu min al-iman illa bi juhudi ma adkhalahu fihi. Banda iymondan qachon chiqadi? O'sha iymonga qanday kirgan bo'lsa, shunday chiqadi. Yo'inki iymonga nima bilan kirgan bo'lsa, o'shalarning aksi bilan, o'shalarni inkor qilish bilan keyin inson iymondan chiqadi. Ya'ni iymon bir inson mu'min bo'lishi uchun, musulmon bo'lishi uchun qalbida tasdiqi bo'lishi kerak va tilida iqrori bo'lishi kerak Allohga, oxiratga qaytarilish va o'sha payg'ambarimiz alayhissalom keltirgan haq dinga zaruriyatlariga qalbida tasdiqi, tilida iqrori bo'lishi kerak. Mana shu tasdiqun bil qalb va iqrorun bil lisan ikkalasi bo'lsa inson mu'min bo'ladi. Ya'ni inson Allohga iymon keltirsa, oxiratga qaytarilishga, hisob-kitobga, payg'ambarlarga, farishtalarga, kitoblarga iymon keltirsa, keyin mu'min bo'ladimi? Mana shulardan birortasini inkor qilganda keyin iymondan chiqadi. Ya'ni bu yerda biz ta'kidlamoqchi bo'lgan narsa, inson masalan ma'siyat bilan iymondan chiqmaydi. Agar ma'siyatni halol sanamasa. Ma'siyat bu to'atning ziddi. Ya'ni inson mu'min inson to'at ibodatda bo'ladi yoki ma'siyatda bo'ladi. To'at ibodatda bo'lgan inson solih inson, ma'siyatda bo'lgan inson fosiq inson hisoblanadi. Namoz o'qimaslik fosiqlikka sabab. Masalan, roza tutishga qodir bo'la turib roza tutmasa fosiq inson bo'ladi. Ma'siyatdagi inson bo'ladi. Yoki zino qilish, o'g'irlik qilish, masalan, bular hammasi gunoh kabiralar va ma'siyatlar. Bularni amalga oshirgan inson fosiq inson bo'ladi, lekin mu'min bo'ladi, musulmon bo'ladi. Demak, bir insonni biz iymondan chiqarishga shoshilmasligimiz kerak. Uni qilayotgan bir amali xatti-harakatidan qarab turib, uni kufrga yo'ymaslik kerak, kofirga chiqarib yubormaslik kerak. Masalan, ayni vaqtda mana bugunlik kunda bo'layotgan masala, kimlardir masalan falon narsani kiysa kofir bo'ladi, yoki kepka kiysa kofir bo'ladi, shapka kiysa kofir bo'ladi, bunaqa emas. Bunaqa gap yo'q. Chunki iymonga kirishda falon narsani kiysa iymonga kiradi degan joyi yo'q. Bu yerda aytayapti, mana aqidaviy matn, e'tiqodiy matn. E'tiqodiy masalani gaplashganimizda biz e'tiqodiy matnga murojaat qilishimiz kerak. Ta'kidlab aytayaptiki, banda iymondan qachon chiqadi desa, o'sha iymonga kirayotganda nimalarni tasdiqlagan bo'lsa, o'shalarni inkor qilish bilan keyin iymondan chiqadi. Iymon bu qalbning ishi. Iymon bu qalbda. Qalb, iymonning mahalli joyi qalb.
inson qalbida biror o'sha iymonga aloqador bo'lgan narsani inkor qiladi, tasdiqlamaydi, keyin iymondan chiqadi. Ungacha uni biz kofir hisoblamasligimiz kerak. Masalan, shariat qoidalariga ko'ra bir insonni zinoda ayblash uchun 4 ta guvoh bo'lish kerak. Ya'ni bir insonni u mu'min, musulmon, lekin zinokorlikni isbotlash uchun 4 ta guvoh bo'lish kerak. Boshqa ma'siyatlarda ham, o'g'irlikda ham juda ham nozik, o'ziga yarasha bir qancha savollari bor, qancha uni bosqichlari bor, o'sha bosqichlardan o'tgandan keyin uning o'g'ir yoki o'g'irmasligi aniqlanadi. Uning uchun ancha ish bor. Qozi ancha qiynaladi buni aniqlagani. U zinoniki ertaga kunda. Uni ham hujjatlari, isbotlari, dalillarini, ya'ni bir kishini zinokor ekanligini isbotlash uchun anchagina ish qilish kerak, anchagina bir hujjat dalil yig'ish kerak. Shariat qoidalariga ko'ra. Endi bir insonni kofirga chiqarish uchun, uni butun amalini habata qilish uchun, uni dozahiy degan unga nom berish uchun ancha ish bor. Ya'ni o'zichasiga uni kofirga chiqarmaslik kerak. Chunki mu'min bo'lish uchun falon kiyimni kiysin, piston kiyimni kiymasin degan shartlar yo'q mana matnlarda. Balki o'sha iymonning o'zining zaruriyatlari bor, shularga tasdiqlash kerak, iymon keltirish kerak. Ammo uni bir narsani kiyganligi yoki o'sha musulmonlarga xos bo'lmagan, ya'ni g'ayrimusulmonlarning kiyimini kiysa kofir bo'lmaydi. G'ayrimusulmonlarning kiyimini qachon kiysa kofir bo'ladi? Qachoniki o'sha bir g'ayrimusulmonni, masalan, yahudiymi, nasroniymidi, uning diniga xos bo'lgan, dinining alomati bo'lgan, diniga bir ramz bo'lgan ma'nodagi kiyimlarni kiysa, keyin unda unga o'sha hukmni berish mumkin. Bilib turib kiysa o'shanda ham. O'zi ongli ravishda kiysa, ataylab kiysa, o'shanda keyin o'sha hukmni berish mumkin. Nimaga? Chunki bu gaplarimizning dalil isboti o'sha sahobalarning davrida, tobiinlar, o'tgan sobiq ummatlar o'ljada o'sha g'ayrimusulmonlardan tushgan kiyimlarni olib tarqatib kiyishgan. O'ljaga tushgan mollar tarqatilgan. O'sha tarqatilganda ular o'sha kiyimlar ham tarqatilgan, idish-tovonlar tarqatilgan. Ana ularni ular olib kiyishgan. Agar najot bo'lsa, yuvib, tozalab, poklab keyin ishlatishgan idishlarini. Kiyimlarini kiyishgan. Mabodo kiyimda biror bir ramz bo'lsa, ana shu joyini o'chirib tashab kiysa kiyish durust bo'lgan. Mabodo biror bir shariatga nomuvof bo'lgan biror rasm, bir insonning rasmimi yoki biror bir hayvonning rasmimi, shunga o'xshagan bir qandaydir noshar'iy biror narsa bo'lsa kiyimda o'sha joyini olib tashab, o'chirib, keyin kiysa bo'ladigan hukm bo'lgan. Ya'ni o'shunaqa qilishgan sahobalar. Ya'ni o'sha mushriklarni kiyimlari tushgan unda o'ljaga. Ana shu mushriklarni ham kiyimlarini kiyishgan sahobalar, tobiinlar. Joiz bo'lmaganda o'shular kiymagan bo'lardi. Ya'ni kiyim masalasida masalan falon davlatni yoki piston davlatni kiyimini kiysa u dindan chiqib qolmaydi. Nimaga? Chunki mana matnda aytyapmiz, banda iymondan qachon chiqadi? O'sha iymonga nimalar bilan kirgan bo'lsa, o'shalarni inkor qilish bilan keyin chiqadi iymondan. Alloh saqlasin hammani, iymonini Alloh taolam mustahkam qilsin, lekin shoshilmaslik kerak, takfir masalasiga oshiqmaslik kerak. Aksincha bir musulmondan to'g'ri gumon qilishni o'rganishimiz kerak. Bu o'sha dinimizni, aqidamizni ko'rsatmasi. Tavfiq Alloh taolodan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.